Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun bizga Cobalt mexanika garajimizga kelgan. Bugun zaslonkalarni, injektorlarni tozalab berdik. Zaslonkalar tahometr o'ynab qolgandi. Tahometrlar mana joyiga qaytdi. Keyin zaslonkalarga hozir mana kompyuter orqali obichinalarni berdik. Endi dvigatellar bo'ladigan ashibkalarni hozir ko'ramiz. Dvigatellar ashibkalar qolmadi. Ishlash holati ancha yaxshi bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, avtodiagnostika 990 ga murojaat qilaverasizlar. Hammasini idealniy qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.